Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, efirda tahlilnoma dasturi. Bilasizmi, keyingi yillarda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ko'p qirrali islohotlar xorijiy davlatlar nufuzli xalqaro tashkilotlar tomonidan ham yuksak baholanyapti. Masalan, Jahon banki COVID-19 pandemiyasiga qaramasdan O'zbekistondagi bozor islohotlarining davom etayotganini olqishlaydi. Bu haqda vitse-prezidenti Anna Berdining O'zbekistonga bo'lgan tashrifi yakunlari bo'yicha chop etilgan maqolasida ham ta'kidlangan. Bank 2022-2025 yillarda O'zbekiston bilan yangi 5 yillik sheriklik dasturi doirasidagi islohotlarni qo'llab-quvvatlashni davom ettiradi deb yozadi Anna Berdi o'z so'zida. Ushbu dastur ta'lim, sog'liqni saqlash, energetika, suv ta'minoti, qishloq xo'jaligi, transport va boshqa sohalarni qamrab olgan umumiy qiymati 4,1 milliard dollarlik 23 ta loyihani o'z ichiga olgan. Bugungi dasturimizda ham xuddi shunday e'tibor va e'tirofga loyiq voqealarning ayrimlari xususida batafsil to'xtalamiz. Dastur avvalda esa 17-23 may kunlariga taalluqli muhim voqealar ketma-ketligi bilan qisqa satrlarda tanishing. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 17 may kuni Qozog'iston Respublikasi Prezidenti Qasim-Jomart To'qayev bilan telefon orqali muloqot qildi. 17 may kuni davlatimiz rahbari texnik jihatdan tartibga solish, standartlashtirish, sertifikatlash va meteorologiya milliy tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari taqdimoti bilan tanishdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 18 may kuni mamlakatimizda amaliy tashrif bilan bo'lib turgan Jahon banki prezidentining o'rinbosari Anna Berdi boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. 18 may kuni davlatimiz rahbari raisligida sog'liqni saqlash sohasidagi islohotlarning samaradorligini oshirish hamda raqamlashtirish jarayonlarini jadallashtirish yuzasidan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan taklif etilgan Orolbo'yi mintaqasini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududiga aylantirish to'g'risidagi rezolyutsiya 18 may kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasida bir ovozdan ma'qullandi. 18 may kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining paralimpiya harakatini rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori e'lon qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 19 may kuni Rossiya temir yo'llari kompaniyasi bosh direktor boshqaruv raisi Oleg Belozyorovni qabul qildi. 19 may kuni davlatimiz rahbari O'zbekiston Respublikasida xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish faoliyatini sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 21 may kuni video anjuman shaklida o'tgan Oliy Yevroosiyo iqtisodiy kengashining navbatdagi yig'ilishida ishtirok etdi. Manbalarning guvohlik berishicha o'tgan asrning 60-chi yillarida Orol dengizining maydoni 68900 kvadrat kilometrni tashkil qilgan. Bu qiyoslasak Samarqand viloyati hududidan aziz vatandoshlar 4 baravar, Jizzax viloyatidan esa 3 baravar katta degan. Ya'ni dengizning uzunligi 426, eni esa 284 kilometrni eng chuqur nuqtasi 68 metrni tashkil etgan. Unda 20 turdagi, e'tibor qiling, dengiz atrofidagi havzalarda esa 38 turdagi baliqlar bo'lgan. Oroldan har yili 35 ming tonnagacha baliq ovlangan. O'sha yillarda bu mintaqada 1 million boshdan ko'proq sayg'oqlar yashagan. Mahalliy aholining katta qismi baliq va baliq mahsulotlarini ovlash, qayta ishlash, yetkazib berish bilan shug'ullangan. Kemasozlik sanoati asosida rivojlangan. Amudaryo va Sirdaryo bo'ylaridagi serhosil yerlardagi qishloq xo'jaligi, chorvachilik, mo'ynachilik uchun qulay sharoit mavjud bo'lgan. Ammo o'tgan yillarda mana shunday bebaho muhit boy berildi. Dengiz quridi, buning oqibatida mintaqada ekologik vaziyat tang holatga tushib qoldi. Eng yomoni, uzoq yillar mobaynida bu muammo haqida katta kichik minbarlardan dam-badam gapirilgan bo'lsa-da, amalda arzigulik ish qilinmagandi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning faoliyatining dastlabki kunlaridan bu global masalaga jiddiy e'tibor qaratgani esa barchamizga ma'lum. Keyingi 4-5 yil davomida Orol bo'yida salmoqli ishlar bajarildi. Bugun Mo'ynoq, Bo'zatov, Qo'ng'irot va Taxiya tosh yoki Qoraqalpoq zaminidagi boshqa hududlarga ham yangi hayot kirib borganini hammamiz yaxshi bilamiz, ko'rib turamiz. Yoki bo'lmasa 2018-yilning dekabrdan hozirgi kunga qadar 1,5 million gektardan ortiq maydonga sho'rga, qurg'oqchilikka chidamli o'simliklar urug'lari sepilgani hamda ko'chatlar ekilgani katta natija hisoblanadi. Endi
bu yönelişteki izgusay hareketler yangi bosqichga ko'tarilishiga shak shubha yo'q. Chunki Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining shu yil 18-mayda bo'lib o'tgan navbatdagi yalpi majlisida O'zbekiston rahbari Shavkat Mirziyoyev tomonidan taklif etilgan Orol bo'yi mintaqasini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududi deb e'lon qilish bo'yicha maxsus rezolyutsiya qabul qilindi. Dasturimizdan o'rin olgan hozirgi sharhda ushbu olam shumul tarixiy voqelik va Orol bo'yi mintaqasining istiqboli xususida so'z yuritiladi. Birlashgan Millatlar Tashkilotini qabul qilgan rezolyutsiyasi bu noyob rezolyutsiya. Bizler uchun bu ulkan bir quvonchli voqea deb o'ylayman. Bu rezolyutsiya o'sha Orol bo'yi mintaqasi yashayotgan xalqlarimizning orzu o'ylari edi. Bu butkul xalqimiz uchun, dunyo xalqi uchun ulkan bir tarixiy voqea bo'ldi desam aljasmayman. Bu yaqin kelajakda juda katta samaralar berishi ishonaman. Bunday e'tiroflar bugun har bir yurtdoshimizning ko'nglidan kechayotgani sir emas. Boisi 2021-yilning 18-may kuni tarixiy haqiqat qaror topdi. Orol dengizining qurishi sayyoramizning eng yirik ekologik fojialaridan biri ekanligi, ekologiya muammosi sarhad, millat tanlamasligi dunyo hamjamiyati tomonidan rasman tan olindi. Bu olam shumul voqelik Orol dardi olam dardiga aylanganini, hududni barqarorlashtirishga qaratilgan xalqaro miqyosdagi sa'y-harakatlar birlashayotganligini anglatadi. Bir so'z bilan aytganda, sahroga aylangan dengiz bag'rini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha keyingi yillarda amalga oshirilayotgan ulkan bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlarining xalqaro e'tirofi bo'ldi. So'nggi 5 yilda prezidentimiz tashabbusi bilan boshlangan keng qamrovli chora-tadbirlar, xususan qabul qilingan farmon va qarorlar, manzilli dasturlar Orol bo'yiga yangi qiyofa bag'ishladi. Mo'ynoqqa yana hayot qaytdi. Tasavvur qiling, 100 kilometrdan olis masofaga quvur yotqizilib, Qo'ng'irotdan Mo'ynoqqa toza ichimlik suvi keltirishning o'zi bo'lmaydi. Odamlarning asriy orzulari ro'yobiga aylanayotgan bunday loyihalarga ko'plab misollar keltirish mumkin. Jumladan, dengiz o'rnidagi sahroni o'rmonga aylantirish bo'yicha keyingi 4 yilda 1 million 500 ming gektarga yaqin maydonga cho'l iqlimiga mos ekinlar ekilgani. Bu aslida dunyo amaliyotida misli ko'rilmagan tajriba hisoblanadi. Demoqchi bo'lganimiz, Orol bo'yi mintaqasi bunday yuksak maqomga o'z-o'zidan erishgani yo'q. O'zbekiston bir necha marotaba dunyo hamjamiyati e'tiborini Orol fojiasiga qaratdi. Shu jihatdan aytganda, joriy yilning 18-mayi mamlakatimiz tarixidagi muhim sanalardan bo'lib qolishi shubhasiz. Gap shundaki, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2020-yil sentyabr oyida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasida Orol bo'yi mintaqasini ekologik innovatsiya va texnologiyalar hududi deb e'lon qilish haqida, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining maxsus rezolyutsiyasini qabul qilish haqidagi taklifni ilgari surgan edi. E'tiboringizni yana bir bor Orol dengiz qurishining halokatli oqibatlariga qaratmoqchiman. Orol bo'yi hududi ekologik fojianing markaziga aylandi. Biz mavjud aholini yaxshilash uchun bu yerda 2 million gektar yangi o'simlik maydonlari va daraxtzorlar yaratish, tuproq qatlamini shakllantirish bo'yicha ulkan ishlarni amalga oshirmoqda biz. Mamlakatimiz tashabbusi bilan Orol bo'yi hududini rivojlantirish bo'yicha Birlashgan Millatlar Tashkilotining ko'p sheriklik trust jamg'armasi tuzildi. Umid qilamizki, ushbu jamg'arma og'ir ekologik hududda yashayotgan aholiga amaliy yordam ko'rsatish uchun xalqaro hamjamiyatning tayanch platformasi bo'lib xizmat qiladi. Biz Orol bo'yi mintaqasini ekologik innovatsiya va texnologiyalar hududi deb e'lon qilish haqida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining maxsus rezolyutsiyasini qabul qilishni taklif etamiz. Ushbu muhim hujjat tasdiqlangan sanani esa xalqaro ekologik tizimlarni himoya qilish va tiklash kuni sifatida nishonlash maqsadga muvofiq bo'lardi. Oradan ko'p o'tmay Birlashgan Millatlar Tashkilotining Orol bo'yi mintaqasini ekologik innovatsiya va texnologiyalar hududi deb e'lon qilish to'g'risidagi maxsus rezolyutsiyasi bir ovozdan qabul qilindi. Bu haqidagi tashabbus ilk bor O'zbekiston prezidenti tomonidan 2018-yil avgustda Turkmanistonda bo'lib o'tgan Orolni qutqarish xalqaro fondi ta'sischi davlatlari rahbarlari sammitida ilgari surilgan edi. Hujjat loyihasi muhokamasida faol ishtirok etgan Osiyo-Tinch okeani mintaqasi, Yevropa, Afrika, Lotin va Shimoliy Amerika davlatlari delegatsiyalari
O'zbekiston prezidentining tashabbusini yuksak baholadi. Shuningdek, uning nafaqat Markaziy Osiyo, balki jahonning boshqa mamlakatlari uchun ham o'ta muhimligi e'tirof etildi. Monjo O'zbekistonning ko'kcha saviya ironirosa Avvalambor O'zbekiston Respublikasining xalqaro hamjamiyatning muhim a'zosi sifatida Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi muvaffaqiyatli ishtiroki bilan chin qalbimdan tabriklayman. Mahalliy aholi, jamiyat, madaniyat, iqtisodiyot uchun muammo bo'lgan Orol bo'yi mintaqasi masalasi aslida butun dunyo uchun ekologik ofat. Bundan tashqari bu rivojlanish uchun ham to'siq bo'layotgan muammo. Orol dengizi atrofidagi vaziyatga munosib e'tibor qaratib, qiziqish bildirish kerak. Bu butun Markaziy Osiyo va umuman Osiyo uchun muhim. Bu insoniyat va uning kelajagi muammo. Orol muammosi bilan bog'liq bo'lgan vaziyatda g'alaba qozonish uchun biz avvalambor O'zbekiston rahbariyatiga, mamlakat fuqarolariga, barcha tashkilot va kompaniyalarga muvaffaqiyat tilaymiz va ehtirom bildiramiz. Koreya Respublikasi ham xalqaro hamjamiyat a'zosi sifatida O'zbekistonni qo'llab-quvvatlashga tayyor. Biz fondda taxminan 7 million dollar ajratamiz. Bizning ilmiy doira vakillari, tibbiyot tashkilotlari, kompaniyalar, ijtimoiy soha tizimi mutaxassislari O'zbekiston bilan birgalikda yelkama-yelka bo'lib, mamlakatning tashabbuslarini oxirigacha qo'llab-quvvatlaymiz. Hindiston Orol dengizi mintaqasini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar zonasi deb e'lon qilish rezolyutsiyasi muvaffaqiyatli qabul qilingani bilan tabriklaydi. Birlashgan Millatlar Tashkilotida Hindiston ushbu rezolyutsiyaning hammuallifi bo'lganligini qayd etishdan mamnunman va rezolyutsiya bir ovozdan qabul qilingani muammoning ko'lami tan olinganligidan darak. Orol dengizi masalasi hozirgi kunda muhim global muammo sifatida tan olinganligida O'zbekiston Respublikasi prezidentining hissasi katta. Prezident janoblari bu muammoni o'tgan yil sentyabr oyida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasida ko'targan edi va u kishining Orol dengizi bilan bog'liq vaziyatni xalqaro darajada qo'llab-quvvatlash zarurligi haqidagi murojaati ko'rib chiqildi. Ushbu chora-tadbirlar nafaqat O'zbekistonga, balki butun mintaqaga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Hindiston Orol dengizi hududini rivojlantirishga qaratilgan barcha choralarni qo'llab-quvvatlaydi, chunki bu choralar Birlashgan Millatlar Tashkilotining 2030 yilgacha barqaror rivojlanish maqsadlarini amalga oshirishga ham hissa qo'shadi. E'tiborlisi, mazkur hujjatga ham muallif sifatida 60 ga yaqin davlat, jumladan Rossiya, Qozog'iston, Tojikiston, Turkmaniston, Turkiya, Pokiston, Eron, Hindiston, Yaponiya, Ozarbayjon, Jazoir, Afg'oniston, Belarus, Vengriya, Misr, Xitoy, Malayziya, Marokash, Paragvay, Ruminiya, Senegal, Singapur va boshqalar ham qo'shildi. Ushbu voqelik O'zbekistonning tashabbuslari xalqaro maydonda juda katta qiziqish va e'tibor bilan qabul qilinayotganligining amaliy tasdig'idir. Qolaversa, yangilanayotgan O'zbekiston tashqi siyosatidagi katta yutuq sifatida ham muhim ahamiyatga ega. Birlashgan Millatlar Tashkilotining 76 yillik tarixida butun bir hududni mana shunday deb e'lon qilish birinchi marta bo'lyapti. Mazkur tashabbus prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan bir necha marta olg'a surilgan edi va ko'pchilik tomonidan tashabbus qo'llab-quvvatlangan edi. Ammo tashabbusni aytish boshqa, buni amalga oshirish, uni xalqaro hujjat darajasiga olib chiqish boshqa. Mana shu o'tgan 2 yilning orasida O'zbekiston juda ko'plab mamlakatlar bilan hamkorlik qildi. Jahonning turli mintaqalaridagi turli davlatlarga bularni hammasini ahamiyatini tushuntirish masalasi ham, belgilangan vazifalarni amalga oshirish masalasida ham hammasida kelishish kerak edi. Mana 2 yilning ichida juda ko'plab mamlakatlar bilan kelishildi. Hattoki bizni bu tashabbusimizni nafaqat qo'llab-quvvatlash, balki shu tashabbusga ham mualliflik qilish istagini ham 60 dan ziyod mamlakat bildirdi. Shu bilan bir qatorda Birlashgan Millatlar Tashkilotida ovozga qo'yilganda 100% ovoz olyapti. Birlashgan Millatlar Tashkilotini bosh assambleyalar tarixida bu juda kamdan-kam holatlardagina sodir bo'ladi. Bu bilan Orol bo'yi mintaqasidagi vaziyat muammo xalqaro hamjamiyatning muammosiga aylandi. Rezolyutsiya qabul qilinishi bir oson ishday ko'rinishi mumkin. Lekin buning tagida juda ham katta mehnat yotibdi. Bu yerda mana 2018da sovuqda noyabr oyidan boshlangan saksovul ekish ishlari, 2000 dan ortiq odam 3 yil mobaynida qish kuz oylarda 1000 gacha texnika qatnashardi. Shunday bir katta ko'lamli ishlar bo'ldiki, prezidentning tashabbusi atrofida xalqimiz jipishlashdi. Xalqaro hamkorlarimiz ham juda birlashdi. Mana xabaringiz bor, 2018 yili noyabr oyida Birlashgan Millatlar shafeligida inson xavfsizligi bo'yicha ko'p sheriklik trust jamg'armasi tuzildi. U ham prezidentimiz tashabbusi bilan. Keyin yana bir aytmoqchiman, shu rezolyutsiya birinchi punktida shunday yozilib qo'yibdiki,
O'zbekistonda olib borilayotgan Orolning qurgan tubidagi katta ko'lamli ishlarni tan olgan. Ikkinchi shu transportning tuzilishini ham tan olgan. Uchinchi prezident huzuridagi Orol hududi bo'yicha tuzilgan xalqaro innovatsiya markazi. Mana Nukus rayonida 20 gektar, Mo'ynoqda Tugozek degan qishloq joyida yana 20 gektar. Shu 3-4 tashabbus ham shu rezolyutsiyaning ichida alohida e'tirof etilgan. Bu nimani bizaga ko'rsatadi? Bu shu rezolyutsiyaning xalqaro hamjamiyat tomonidan O'zbekistonning quruq so'z emas, bu prezidentimiz tomonidan boshlab berilgan amaliy ishlarni tan olishi deb aytishimiz mumkin. Ochig'ini aytish kerak, Orol bo'yi muammosi uni hamkorlikda bartaraf etish haqida ilgari ham ko'p va xo'p gapirilgan, ammo mazkur muammoni hal etishda xalqaro darajada sa'y-harakatlarni birlashtirish borasida real natijaga erishilmagan. Mazkur rezolyutsiya esa Orol bo'yi hududida yangi imkoniyatlar eshigini ochishi shubhasiz. Mazkur tarixiy hujjatda ekologik inqiroz ta'sirini yumshatish hamda hududdagi vaziyatni barqarorlashtirishga birgalikda kurashish asosiy masala sifatida qayd etilgan. Jumladan, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi Orol dengizidagi vaziyatni yaxshilashga qaratilgan mintaqaviy tashabbuslarni qo'llab-quvvatlaydi. Mintaqadagi ekologiyani tiklash va yaxshilash hamda mahalliy aholining hayot sifatini yaxshilash bo'yicha tadqiqotlar va maslahatlarni rag'batlantiradi. Orol bo'yida mintaqaviy hamkorlikni kengaytirish muhimligini ta'kidlaydi. Mintaqada barqaror o'sish uchun barcha manfaatdor tomonlarni tadqiqotlar olib borish va ekologik toza texnologiyalarni joriy etishga chaqiradi. Ushbu rezolyutsiya xalqaro hamjamiyatning innovatsiyalar va yashil texnologiyalarga sarmoyalar jalb qilish bo'yicha sa'y-harakatlarni birlashtirish va uyg'unlashtirishga xizmat qiladi. Bu o'z navbatida cho'llanish va ekologik migratsiyaning oldini olish, shuningdek Orol bo'yi mintaqasida ekoturizm va boshqa loyihalarni rivojlantirishga yordam beradi. Bugun hududga yangi hayot qaytayotganiga odamlarning ishonchi komil. Ayniqsa O'zbekiston tomonidan ilgari surilgan Orol bo'yi mintaqasini ekologik innovatsiya va texnologiyalar hududiga aylantirish tashabbusining xalqaro miqyosda bir ovozdan ma'qullangani keksayu yosh barchaga birdek quvonch, olam umid bag'ishlayapti. Innovatsiya ham texnologiyalar degan so'zning aslında ulkan ma'nosi yotibdi. Sebebi bugungi kunda Mo'ynoqimiz sunday qalaga aylanib ketdi. Oldin Mo'ynoqqa borganda shang tozaning orasida yurgan bo'lsak, bugun Mo'ynoqqa toza havo kirdi. Xalqimizning turmush darajasi yaxshilandi. 4 yil oldingi yoshlarimiz bugun qanday darajada rivojlanuvi? Har bir yoshimizning, har bir fuqaramizning kevul kayfiyatining yaxshilanuvi. Bugun Mo'ynoq xalqi, asirisi Mo'ynoq yoshlari sebebi boshqacha. Bugungi kunda Mo'ynoq qalasida yoshlar uchun IT center bir misol sifatida. Raqamli texnologiyalar markazi, sonda yoshlar o'rayining qurilib bitkazilishi ham bugungi kunda yoshlarimizning bu narsalardan foydalanib o'zining natijasini bermoqda. Madaniyat Mo'ynoqdan boshlanadi degan edi. Albatta, madaniyat bor yerda rivojlanuv bo'ladi, innovatsiya bo'ladi, yangi texnologiyalar o'ylab topiladi. Qabul etilgan rezolyutsiyamizdan har bir punktini e'tibor bersak, birinchi navbatda xalq maqbi savollaringiz albatta bugun zamon rivojlandi, yangi innovatsiya, yangi texnologiya, yangi investitsiyalar kerak. Bizlar uchun bu asosan Mo'ynoqda yashab shu xalq uchun bu ulkan bir quvonchli voqea deb o'ylayman. Prezidentimizning prezident bo'lib aylanganidan boshlab Qoraqalpog'istonda asosan Mo'ynoqda butkullik o'zgarish sonday bir darajada. Hozir kimni ko'rsang, hamma odam ko'chib ketgan odamlar bari kelib hayron qolibdi. Bir bunday darajada Mo'ynoq bo'ladi deb hech kim o'ylamagan edi. Sonra shunda men o'ylayman, shu tarixiy voqea bo'ldi, bu tarixiy dokument bo'ldi. O'zgarish bo'lib atirganda Mo'ynoqchilarning barida ulkan minnettarlik bildiribdi hurmatli prezidentimizga. Rezolyutsiya buna Mo'ynoqda yashovchi xalqning shu umidini juda ko'tarib yubordi. Yangi O'zbekistonning ichidagi yangi Mo'ynoqning gullanuvi yilida shohorlay beradi, yilida tezlay beradi deb o'ylaymiz. Eng muhimi ushbu tashabbusning xalqchiligi, xalqimizning porloq istiqboliga xizmat qilishi xalqaro ekspertlar tomonidan ham yuksak e'tirof etilmoqda. Over the past years, under the leadership of the president of Uzbekistan, Shavkat Mirziyoyev, so'nggi yillarda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev rahbarligida ekologik muammolarni hal qilish sohasida misli ko'rilmagan kompleks chora-tadbirlar amalga oshirildi. Maxsus rezolyutsiya bilan Orol dengizi mintaqasini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar zonasi deb e'lon qilindi va shu munosabat bilan Birlashgan Millatlar Tashkilotiga a'zo davlatlarni
tizimdagi fondlar, agentliklar, xalqaro moliya institutlari va boshqa manfaatdor tomonlarni ekologik toza texnologiyalarni ishlab chiqish va joriy etishga chaqiradi. Orol dengizi mintaqasida barqaror iqtisodiy o'sish, shuningdek, energiya va suvni tejash texnologiyalarini joriy etish nihoyatda muhim. Prezident Shavkat Mirziyoyev jahon hamjamiyatini yuksak minbardan bir necha bor dengiz qurishini oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha xalqaro sa'y-harakatlarni faol ravishda birlashtirishga chaqirdi. 2017 yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi minbaridan turib, Orol dengizi xaritasini va uning fojiasi ko'lamini aniq namoyish etdi. Oradan 1 yil o'tib, 2018 yil noyabr oyida Nyu-Yorkdagi Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh qarorgohida ishonch jamg'armasi ishga tushirildi. Orol mintaqasiga hayot qaytishi mumkin. Qurigan dengiz tubida ekilgan texnogen o'rmonlar bunga umid beradi. Hudud ko'z o'ngimizda o'zgarib boryapti. Odamlar toza ichimlik suvi bilan ta'minlanmoqda. Zamonaviy uylar, yo'llar, maktablar, shifoxonalar qurilyapti. Endilikda bu yerga keluvchi xorijiy sarmoyadorlar va sayyohlar soni yanada ortadi. Bularning barchasi Orol bo'yi qayta tiklanayotgani va uning katta istiqbollari borligidan dalolat beradi. As the European Parliament standing rapporteur on Uzbekistan. Janob prezident, Yevropa parlamentining O'zbekiston bo'yicha doimiy ma'ruzachisi sifatida men sizning Orol dengizi mintaqasini rivojlantirish bo'yicha tashabbusingizni iliq qo'llab-quvvatlayman. Atrof muhit va iqlim o'zgarishi jamiyatimiz uchun muammo. Biz shoshilinch ravishda global salbiy ta'sirlarini yumshatish bo'yicha kompleks choralarni ko'rishimiz lozim. Orol bo'yi mintaqasi aholisining ijtimoiy, iqtisodiy va ekologik xavfsizligini ta'minlash hamda yashash sharoitlarini yaxshilash bo'yicha yirik loyihalar ning amalga oshirilishi bu jahon miqyosida ko'paytirilishi va amalga oshirilishi zarur bo'lgan ajoyib namunadir. Birlashgan Millatlar Tashkiloti maxsus rezolyutsiyasining qabul qilinishi O'zbekistonning ushbu mintaqani ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar zonasiga aylantirish borasidagi sa'y-harakatlarining yana bir e'tirofi va iqlim o'zgarishiga qarshi kurashda to'g'ri yo'lda ekanligingizni tasdiqlaydi. Ushbu ajoyib ish bardavom bo'lishiga ishonamiz. Global isishning zararli ta'sirini yengish uchun birgalikda harakat qilamiz. The global warming. The whole world is facing problems, facing crises because of environmental and bunday global muammolarni faqat butun insoniyatning birgalikdagi sa'y-harakatlari bilan hal qilish mumkin. Rasmiy O'zbekiston bunga bir necha bor da'vat qilib, butun dunyo e'tiborini Orol dengizi mintaqasiga qarata. Mazkur hujjatni qabul qilishdan maqsad mintaqaning ijtimoiy-iqtisodiy rivojiga turtki berish. Sayyohlik maskanlari yangicha jilolanadi. Natijada aholi farovonligi yuksaladi. Mintaqaga jalb qilingan sarmoyalar hisobiga yangi ish o'rinlari yaratiladi. Orol dengizi mintaqasining yangi maqomiga bo'lishidan nafaqat o'zbek xalqi, balki qo'shni davlatlar ham manfaatdor. Iqlimni muhofaza qilish o'zaro hamkorlik bo'g'iniga aylanishi lozim. Shunda Orol dengizi tarixi butun mintaqaning rivojlanish tarixiga aylanishi mumkin. Qolaversa, O'zbekiston alohida o'sish dinamikasini namoyish etadi, juda tez rivojlanadi va Markaziy Osiyoda tom ma'noda yetakchi bo'ladi. Umuman Orol bo'yi mintaqasini ekologik innovatsiya va texnologiyalar hududi deb e'lon qilish haqidagi maxsus rezolyutsiya ushbu mintaqa taqdirida qanday rol o'ynaydi? Ekologik innovatsiya va texnologiyalar hududi nima degan savol nogahon uyg'onadi. Bu birinchi marta ilk bor andozasi yo'q yangi bir g'oya asosida jahon tajribasiga kirib keldi. Hozirgi kunda texnologik taraqqiyot yangi 4-chi bosqichga chiqqan sanoat inqilobi albatta dunyodagi mamlakatlarni taraqqiyotini eng asosiy generator hisoblanadi. Bunday bir yuksak texnologiyaga ega bo'lgan hududlarni tashkil etish ko'plab ilg'or mamlakatlarda bor. Mana misol uchun Rossiyada Skolkovo yoki Amerikada Silikon vodiysi deymiz. Mana shu yangi ilg'or texnologiyalarni nafaqat ekologik, balki ham demografik, ham gumanitar, ham ijtimoiy, ham iqtisodiy masalalarni yuksak know-how texnologiyalar asosida o'sha yerda rivojlantirish bu asosiy mana shu mintaqaga maqom berilishini g'oyasi edi. Mana shu berilgan maqomni endi hayotga tatbiq etish masalalarida albatta tizimli mexanizmni yaratish bizni asosiy vazifamiz. Amaliyotda tatbiq qilingandan keyin natijadorligini ta'minlash orqali qilishimiz kerak. Mana shu masalalar hozir oldimizda turgan eng asosiy vazifalardan bittasi hisoblanadi. Savol tug'iladi. Buni amaliy choralari nimadan iborat bo'ladi? Oddiy odamlarimiz ham tushunishi kerak bu mohiyatidagi, zamiridagi ahamiyatni, ma'no mazmunini tushunib olish kerak. Mana shu rezolyutsiya qabul qilingani
Aral boyu hududu juda katta bütün insoniyat, bashariyat tomonidan tadqiqot markaziga aylanadi. Ochiq ta'bir joyi bo'lsa laboratoriyaga aylanadi. Juda katta izlanishlar olib boriladi. Sho'ri ketkizish kerak. Aholi yashaydigan maskanlar qurish kerak. İqtisodiy moliyaviy mablag'i safarbar qilish kerak. Ekologiyani yaxshilash kerak. Ve bana şunların hammasını kamrap oladı şu rezervasyon. Bana şunisi bilen mutlaka ve takitlemek gerek ki cihan miqyasıdır, memleketler tarihidir, Birleşken Milletler Teşkilatı tarihidir, buna kadar layıkı bugün olmaz. Birinci madde bu işi. Ve birinci madde bugün bana şu layıkanın gaye muallifi Özbekistan Respublikası'nın Prezidenti Mirziyoyev bo'lib turibdi. Bu yakın geleceğidir. Juda katta samaralar berişi inşallah. Ve juda ko'p davlatlar ilmi, intellektual salohiyatini, mablag'ini safarbar qiladi. Orol bo'yi güzel bir maskanga aylanadi. Birleşken Milletler Teşkilatı tomonidan kabul qilingan, qo'llab-quvvatlangan ve nihoyat amalga oshirishga tatbiq etilayotgan rezolyutsiyaning tagidagi mohiyatidagi ulkan ahamiyat mana shundan iborat. Dar haqiqat Orol muammosi Birlashgan Millatlar Tashkiloti minbargacha ko'tarilgani bejiz emas. Qabul qilingan rezolyutsiya ekologik halokatga uchragan hududni ijtimoiy-iqtisodiy kompleks rivojlantiradigan, mintaqaga yangi hayot bag'ishlaydigan tarixiy hujjat bo'lib xizmat qiladi. Xalqimizning ayniqsa hudud ahlining ertangi taqdiriga bevosita daxldor tashabbus sifatida yangi O'zbekiston tarixida o'chmas iz qoldiradi. Tibbiyotdagi islohotlarni sifatli manzilli amalga oshirsak, odamlar rozi bo'ladi. 18-may kuni sog'liqni saqlash sohasidagi islohotlar samaradorligini oshirish chora-tadbirlari muhokamasi yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida Prezident Shavkat Mirziyoyev xuddi shunday prinsipial va amaliy xarakterga ega vazifani belgilab berdi. Boshqacha aytganda, tibbiyotni isloq qilish yangi O'zbekiston ijtimoiy siyosatining muhim negizlaridan biri bo'lib qolaveradi. Bunda deyishga albatta asoslarimiz yetarli, xususan so'nggi bir yilda tibbiy xizmat sifatini oshirishga qaratilgan 20dan ortiq farmon va qarorlar qabul qilingani, 2021-yilda sohaga davlat byudjetidan 21 trillion so'm, ya'ni 2017-yilga nisbatan 3 barobar ko'p mablag' ajratilgani va boshqalar fikrlarimizning isboti bo'la oladi. Lekin tizimda samaradorlik va aholiga qulayliklarni oshirish bo'yicha hali ko'p ish qilish kerak. Oilaviy shifokor punkti va poliklinikalarda tibbiy xizmatlar sifatini yaxshilash, surunkali kasalliklarni birlamchi bo'g'inda davolash, ayniqsa yurak qon tomir va oshqozon ichak xastaliklari profilaktikasini kuchaytirish, qishloq shifokori dasturi doirasida olis va chekka hududlarga mutaxassislarni jalb qilish va boshqa ko'plab kechiktirib bo'lmas vazifalar shular jumlasidandir. Xo'sh, bu vazifalar qay tartib va mexanizmlar asosida bajariladi va tibbiy xizmatni aholiga yanada yaqinlashtirish borasida yana qanday muhim yumushlar o'z yechimini kutib turibdi. Navbatdagi sharhimizda shu kabi savollarga video selektor materiallari va mutaxassislar mulohazalari asosida javob izlaganmiz. Bugun tibbiy xizmatlar aholiga qanchalik yaqin? Sharhimiz avvalida ushbu savolga javob topsak. Shu kecha kunduzda 250 dan ortiq kasalliklarning 87 tasini birlamchi bo'g'inda, ya'ni qishloq va mahallalarning o'zida joyida davolash mumkin. Yoki jarrohlik amaliyotini talab etmaydigan yurak qon tomir, oshqozon ichak, nafas yo'llari, teri kasalliklarga diagnoz qo'yish, davolash va reabilitatsiya jarayonlarini bundan buyon tuman darajasida amalga oshirish mumkin. E'tibor qiling, tuman darajasida. Shu kungacha ko'z mikrohirurgiyasi, yurak qon tomirda stentlash, urologiya, travmatologiya, ko'krak va qorin bo'shlig'i yo'nalishlaridagi jarrohlik muolajalari uchun albatta poytaxtga borilgan bo'lsa, endilikda bu kabi muolajalarni viloyat darajasida tashkil qilish uchun sharoitlar yetarli. Ya'ni tibbiyot tizimi bosqichma-bosqich takomillashib bormoqda. Biroq aholiga qulayliklarni yanada kengaytirish bo'yicha amalga oshirilishi zarur bo'lgan ishlar ham talaygina. Shu boisdan endilikda tibbiyot tizimida 5 ta yo'nalishda jiddiy o'zgarishlarga start beriladi. Millionlab yurtdoshlarimiz taqdiriga daxldor ushbu masala 18-may kuni muhokama qilindi. Prezidentimiz raisligida bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida sog'liqni saqlash sohasidagi islohotlar samaradorligini oshirish chora-tadbirlari bo'yicha o'ziga xos yangi mexanizmlar kun tartibiga qo'yildi. Tibbiyot tizimida 5 ta yo'nalishda jiddiy o'zgarishlar qilishimiz shart. Sog'liqni saqlash tizimiga har yili bir necha trillionlab mablag' ajratiladi. Xalqaro kreditlar jalb qilinadi. Ushbu ajratilayotgan mablag'lar samarasini xalqimiz sezishi kerak, dedi davlatimiz rahbari.
tibbiyot sohasida juda katta harakatlar qilyapmiz, lekin natijasini odamlarimiz hali sezmayapti. Endi hokimlar vaqt soat keldi, bu masalani ham mukammal o'rganishlaring kerak. Har bitta tibbiyot sohasining rahbari ham xalqni oldida hisobot qilish kerak. Har bitta viloyat hokimlari ham tibbiyot sohasida xalqimizda oldida hisobot qilayotgan tizim yaratishimiz kerak. Bilasizlarmi, agar mana shu islohotlarimizni tibbiyotda amalga oshirsak, qanday odamlar rozi bo'ladi? Sog'lig'ini tiklab oladi. Har kuni izlanishimiz kerak. Agar rayonni, shaharni hokimlari qo'liga qalam olib harakat qilishni boshlasa, o'zlaring har bitta hamshira bilan gaplashib, har bitta qishloq shifokorlik punkti rahbari bilan gaplashib, ularning dardini, ularning ko'p yillardan bo'lgan armonini eshitib, chora-tadbirlar qilsak, qo'limizdan keladi bu narsani o'zgartirish. Keladi, men bunga ishonaman. Arqaga yo'l yo'q, faqat oldinga vazminlik bilan, og'irlik bilan, tajriba bilan, muloqot bilan mutaxassislarimizni har bir soha bo'yicha o'qitish bilan, yangi texnologiya, mana telemeditsina rivojlandi, pandemiya bizga ko'p narsani o'rgatdi. Yaqqol ko'zimizni ochib berdirsak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Bugungi yig'ilishda tibbiyot sohasidagi islohotlarning Sog'liqni saqlash vazirligi, uning viloyat, tuman, shahar, quy bo'g'inlari hamda mahalla ijro idoralari tomonidan qay darajada amalga oshirilayotganini muhokama qilamiz. Tibbiyot tizimida 5 yo'nalishda jiddiy o'zgarishlar qilishimiz shart. Birinchisi, birlamchi tibbiyot bo'g'inini kasallikning erta aniqlaydigan va davolaydigan tizimga aylantirishimiz kerak. Ikkinchisi, ixtisoslashgan markazlar tomonidan joylarda tor doiradagi tibbiy xizmatlar hajmini oshirish va sifatini tubdan yaxshilash. Uchinchisi, raqamlashtirish orqali sohada qog'ozbozlik, byurokratiya va korrupsiyani keskin qisqartirish. Agar qaysidir viloyat hokimi, rayonda hokimi bu sohada o'zgarishni tezroq qilaman desa, mana shu uchinchi masalaga juda katta ahamiyat berish kerak. Raqamlashtirish va yana bir marta raqamlashtirish. 4-uncisi, tibbiyotning barcha yo'nalishlarida raqobatning rivojlanishi va xususiy sektor jadal kirib borishini har tomonlama qo'llab-quvvatlash. Boshqa yo'limiz yo'q. 5-uncisi, tibbiyot xodimlarining bilimini oshirish, ta'lim va ilm fanni rivojlantirish. Bu ishlarni vazir o'rinbosarlari, viloyat, tuman va shahar tibbiyot rahbarlarining hammasi ham aniq tushunib ishlayaptimi degan savolga afsuski hozircha ijobiy javob yo'q. Joylarda o'tkazilgan so'rovlarda bor yo'g'i 13% aholi tibbiyotda ijobiy o'zgarishlarni sezayotganini bildirdi. Ayniqsa Andijon, Xorazm va Toshkent viloyatlarida yashovchi aholi bu sohadagi ishlar ahvolidan norozi. Andijonda, Xorazmda 13%dan ham kam. So'nggi 1 yil ichida tibbiy xizmat sifatini oshirishga qaratilgan 20 ortiq farmon va qarorlar qabul qilinib, barcha masalalar hal qilib berildi. Joriy yilda o'zida byudjetdan 21 trillion sum ajratildi. Bu 2017 yilga nisbatan 3 barobar ko'p. Lekin vazir o'rinbosarlari fidoi bo'lib pastga tushib bevosita mahallada ishni tashkil qilmasa, islohotlar aholigacha yetib borishi juda qiyin bo'ladi. Ushbu tizimning samaradorligi shundaki, har bir fuqaro bilan manzilli ishlanib, kasalliklar erta aniqlanadi hamda davolash ishlariga ham shuncha tez kirishiladi. Misol uchun, oxirgi bir oy davomida Kitob tumanida 20 turdagi xastalik bo'yicha 1500 nafar bemorga joyida zarur tibbiy yordam ko'rsatildi. Buning natijasida viloyat va respublika shifoxonalariga murojaat 2 barobarga kamaygan. Biz kasallikni davolash emas, biz kasallikni oldini olishimiz kerak. Biz kasallikni bir kun, bir soat oldin bilsak, o'shanda davolash ham oson bo'ladi. O'shanda chora ko'rishgan uncha ko'p muammo bo'lmaydi. Mana tumanimizda birlamchi tibbiyot xizmatiga e'tibor berilgan natijasida markaziy tibbiyot poliklinikalariga murojaatlarimiz 2 barobar kamaydi. Shundan tashqari tumanimizda tibbiyot birlashmaga tegishli bir markaziy shifoxonamiz bor. O'sha shifoxonada mana 4 yil mobaynida 35 milliardga yaqin pul mablag'i asosida tib qurilish va ta'mirlash ishlari borildi. Shuning natijasida yangi endokrinologiya va kardiologiya bo'limlari qurildi. Bugungi kunda 2017 yildan solishtiradigan bo'lsak, 2017 yilda 214 nafar bemorimiz respublika va boshqa viloyatlarga borib davolanishga majbur bo'lgandi. Bugungi kunda kelib 2020 yil natijalari bo'yicha bor yo'q 34 ta fuqaramiz boshqa viloyatga ketishdi. Qolgan hammasini o'zimiz davoladik. Kardiologiya bo'yicha qaraydigan bo'lsak,
Hatta şunu rakam 670'te oldum. Başka tümallarla borçluyum, vilayetle borçluyum mecburdu. Hazır 320'e düştü. Bu rakamlarla erişiş sebebi tümanımızda merkezi şifahanasında yeterli derecesinde şart-şarat yaratılgenliği ve kadrlarla itibar birgenliği. Tibbiyot birleşmede işleydigen hadımların aylık iş hakları kafiyetler kurup çıkıldı. Yani kupaytırıldı. Albatta bu şifakarlarla hem maliyevi hem ruhi kumak bir işle erişildi. Tumanımızda ilk bor endi protezlash bo'yicha jarrohlik amaliyot o'tkazildi. Muhim jihat shundaki, hozirgi vaqtda 250 dan ziyod kasalliklarning 87 tasini birlamchi bo'g'inda davolash imkoniyati mavjud. Buning uchun mazkur bo'g'inni malakali kadrlar, shoshilinch yordam uchun zarur 50 xil dori va 16 turdagi tibbiyot vositalari bilan ta'minlash kifoya. Shu paytgacha birlamchi bo'g'inimizga bu darajada hech qachon e'tibor bo'lmagan. Shuni evaziga kasallik va uning asoratlari, kelib chiqqan kasalliklar ko'payaverib, aholi to'g'ridan-to'g'ri joylardagi oilaviy shifokor poliklinikalariga emas, aksincha borib viloyat, shahar yoki respublika tibbiyot muassasalariga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilishiga sabab bo'lgan. Kunlik statsionar bilan ambulator davolash choralari barchasi endi oilaviy shifokorlik poliklinikasini o'zida, o'sha qishloqda, o'sha mahallani o'zida bugun tashkil etiladi. Eng asosiy maqsad mana shu bo'lyapti. Oldin bu narsa bu tizim bo'lmagan. Davlatimiz rahbari tomonidan juda katta masalalar yechilib berildi. Bundan bu yog'iga barcha turdagi dori-darmon va 87 turdagi kasalliklar to'liq davlat tomonidan bepul davolanadi. Bugungi tahlillar shuni ko'rsatyaptiki, somatika bilan yotgan bemorlarimizni o'rtacha respublika bo'yicha o'rtacha 35%ini bugun biz ambulator davolasa bo'ladigan bemorlarimiz toifasiga kiradi. Shunday ekan, biz birlamchi bo'g'inni agar ko'proq o'sha yerga e'tiborni qaratadigan bo'lsak, xalqimiz buni bugunning o'zidayoq sezadi. 4 ta guruhga bo'lib o'rganildi aholi xatlov davomida va 4 ta guruhdan endi biz surunkali kasalliklarga ega bo'lgan insonlarni davolashimiz kerak. Bu bo'yicha qanday mexanizm ishga tushiriladi? Surunkali kasalliklari mavjud aholi qatlami oldin birlamchi bo'g'inda, ya'ni oilaviy shifokorlik poliklinikasida yoki oilaviy poliklinikada davolanmagan. To'g'ridan-to'g'ri viloyat, shahar, tuman statsionar kasalxonalariga borib murojaat qilgan va u yerda statsionar yotib yoki ambulator davolangan. Endi joyda davolanadi. Bundan ham eng muhimi, mana prezidentimiz yig'ilishda aniq bir gapni aytib o'tdilar. Juda ham menga yoqdi bu gaplari. İxtisoslashgan markazlar, respublikadagi ixtisoslashgan markazlar qishloq uchun yaratilgan degan gapni aytib o'tdilar. Bu juda muhim narsa. Agar biz birlamchi bo'g'inda bugun mana shu yaratilgan mexanizmni tizimli ishlatib, uni doimiy monitoringini oladigan tizimni yaratib, shuni jilovini mahkam olsak, viloyat kasalxonalari, shahar kasalxonalari, respublika kasalxonalari ixtisoslashgan markazlarga bemorlar bormay qo'yadi. Bemorlar keskin kamayadi. O'sha ixtisoslashgan markazga bugun ajratilayotgan mablag'larni iqtisod qilib, u mablag'ni agar birlamchi bo'g'inga biz yo'naltirsak, xalqimiz haqiqiy mamlakatda tibbiyot borligini va albatta bu davlat tibbiy sug'urtasi, kafolatlangan davlat tibbiy sug'urtasi davlatda bugun mavjud ekanligini xalqimiz sezadi. Tahlillarga ko'ra, shu kungacha qishloq shifokori dasturi doirasida 36 nafar shifokor olis va chekka hududlarda ish faoliyatini boshlagan. Bu borada eng yaxshi ko'rsatkich Navoiy viloyatida qayd etilgan. Ya'ni 6 nafar yosh mutaxassis bilan shartnoma imzolanib, ular ishni boshlab yuborgan. Ijodiy jamoamizdan xuddi shunday olis hududlar hisoblangan Navoiy viloyatini Konmex va Nuroz tumanlarida bo'ldik va qishloq shifokor dasturi asosida o'sha hududga borib ishni boshlagan yosh shifokor, yosh mutaxassislar bilan suhbatda bo'ldik. Men ikkita hudud misolida aytayapman. Bunday hududlar O'zbekistonda ko'p. Va mana shu dasturni tezlashtirish masalasi ham kun tartibiga qo'yilyapti. Qanday chora-tadbirlar ko'riladi? Bu masalada bizda haqiqatan ham hanuzgacha juda katta muammolar bor. Olis chekka hududlarni kadrlar bilan ta'minot siyosati albatta bunga demak, mana shu kecha kunduzda mana 36 nafar shifokorlarimiz borib chekka hududlarda faoliyatini boshladi. Qisqa mana kunlarda mana bu yilgi bitiruvchilarimiz 6,5 ming nafar bitiruvchidan 1,5 ming nafari bu davlat budjeti, davlat granti asosida 6 yil davomida tahsil olgan. Endi mana shu 1,5 ming bitiruvchini diplomini oliygohlardan olib
hududi özünü istiqomat qiladigan tumani bo'yicha ve sog'liqni saqlash hududi boshqarmalarining boshlig'iga olib diplom beriladigan bo'ldi ve diplom 3 yildan keyin olis chekka hududlarda borib ishlab bergandan so'ng kelib diplomini hududi sog'liqni saqlash boshqarma boshlig'idan oladigan tizimini bugun yaratdik. Demak, o'sha olis chekka hududlarni ham kerakli mutaxassis bilan ta'minlash masalasi hal bo'lyapti. Misol uchun Buxoro davlat tibbiyot institutini tamomlagan G'olibjon Haydarov Nurota tumani markazidan 100 km uzoqlikdagi Temir Qovuq qishlog'ida joylashgan oilaviy poliklinikada ish boshladi. Qishloq shifokori dasturiga asosan yosh mutaxassisga 30 million so'mlik bir martalik pul mablag'i to'lab berildi. Eng muhimi mahalliy aholi tibbiy xizmat sifatidagi bo'layotgan o'zgarish, ya'ni sifatning yaxshilanayotganidan juda xursand. Ana o'zim undan oldin tuman markazida ishlaganman. Tuman markazida haqiqatan hamma sharoit bor. Ana endi sifatli tibbiy xizmat bor. Ana endi shu sifatli tibbiy xizmatni chekka olis hududdagi qishloqlarga olib kelish. O'z tajribalarimizni shu yerda qo'llash. Tuman markazlaridagi sharoitni shu qishloqqa olib kelish. Qishloq aholisini hech qanday shaharga ham borib davolanishga, tumanga ham borib davolanishga hech qanday ehtiyoj qoldirmaslikka o'zim va'da berdim. Ya'ni shu yerda tibbiy xizmatni yaxshi yo'lga qo'yish. Bu yerda masalan u uchun bu yerda ham hamma sharoitlar bor. Laboratoriya xonalari bor. Ekiga xonalarimiz bor. Rejalarimda bor. Bu yerga bir UZI apparatini olib kelish. Ya'ni UZI apparatini olib kelib, mana bu o'zingiz bilan ko'rdingiz, uzoq yo'ldan kelyapsiz. Uzoq tuman bo'lgani uchun, shaharga uzoq bo'lgani uchun birinchi navbatda homiladorlarga e'tibor qaratish. Ya'ni homiladorlarni o'zini shu yerda o'zida mutaxassisni chaqirtirib, UZI apparatiga tushirib, birlamchi sanitar yordamini ko'rsatish. Tahlillar bilan tanishdim. Kelganimga 10 kun bo'lyapti. Bu yerda uje xatlov jarayonlari tugagan. Aholisi 4790 ta aholi xatlovdan o'tkazilgan, ro'yxatga qo'yilgan. Shulardan eng o'zim ko'rib chiqqanim, eng birinchi o'rinda bu yerda qon bosimining ko'tarilishi, ya'ni davleniya bilan eng ko'pi shu foiz ko'rsatyapti. Ikkinchi o'rinda qandli diabet, ya'ni saxar kasalligi ko'rinyapti. Qon bosimini oldini olish, qandli diabetni oldini olish uchun birinchi o'rinda sog'lom turmush tarzini aholiga tushuntirish. Eng asosiy maqsadimiz shu. Tibbiy xizmatlarni aholiga yaqinlashtirishdagi yana bir yangi yondashuv. Ixtisoslashgan markazlarning vertikal ish tizimi bugun takomillashib bormoqda va bu ovoragarchiliklarning oldini olishga xizmat qilyapti. Xususan, fiziatriya va pediatriya markazlari barcha hududlarda o'z filiallarini tashkil etgani bois, poytaxtga keluvchi bemorlar soni qariyb 20%ga kamaydi. Ushbu tajriba ommalashtirilib, ixtisoslashgan markazlar hamda viloyat, tuman va shahar shifoxonalarini bir-biriga bog'lash bo'yicha yangi tizim yo'lga qo'yiladi. Bugungi kunda ixtisoslashgan markazlarni yuqori texnologiyali amaliyot bajarish yelkasiga qo'yilgan bo'lsa-da, lekin murakkab operatsiyalar ham bor. Yuqori texnologiya emas, lekin murakkab, ana shu murakkab amaliyotlarni viloyatlarda bajarish to'g'risida topshiriq ketdi. Chunki agar biz har bir viloyatda o'sha ixtisoslashgan markazlar faoliyat yuritish uchun yetarli amaliyot xonalari, yetarli moddiy texnika baza va eng muhimi kadrlar salohiyatini yuqori bo'lishiga erishsak, demak biz respublikada emas, viloyatlarda ana shunday operatsiyalarni qila olamiz. Poytaxtda respublika ixtisoslashgan markazlarida jahon standartlarini barcha talablarga javob beradigan eng yuqori texnologiyali amaliyotlar bajariladi va bu jarayonlar aynan ixtisoslashgan markazni to'liq vertikal strukturasini shakllantirib, eng yuqori pog'onasini ko'rsatib beradi. Shu kungacha ixtisoslashgan markazlar oddiy amaliyot qilish ham o'rganib qolishgan edi. Misol uchun katta-katta moliyaviy jihatdan, umuman noyobligi jihatdan qilinishi kerak bo'lgan harakatlarni oddiy-oddiy operatsiyalarga, oddiy-oddiy amaliyotlarga chalg'ib qolish holati bor edi. Mana endi o'sha oddiy amaliyotlar bular tuman miqyosida bajariladi, respublika miqyosida haqiqatan ham jahon standartlariga mos ravishda amaliyotlar bajariladi va bu klinikani ham nufuzini oshiradi va ularni o'z malakasini oshirish bo'yicha harakatlarni ham kuchaytirishga sabab bo'ladi. Bu videoselektorni yana bitta xususiyatlardan biri davlatimiz rahbari mahalliy hokimlarga ham alohida vazifalar yukladilar. Chunki misol uchun ixtisoslashgan markazlarni bugungi kungacha
hududlarga borishi bu ularning o'zini tashabbusiga ko'proq bog'liq edi. Ularda albatta dori-darmon, sarflov materiallariga ketadigan mablag' yoki bo'lmasam o'sha yuqori malakali xodimni maoshiga taalluqli narsalar hal bo'lmagan edi. Davlatimiz rahbari ana shu masalalarni, yechim yo'llarini mahalliy hokimliklarga yuklab berdilar va misol uchun yuqori malakali tibbiyot xodimi qaysidir bir qishloqqa borib amaliyotni bajarsa barcha jarayonlar va uning mehnati va dori-darmonlar to'liq mahalliy hokimliklar tomonidan to'lanishi kerakligi to'g'risida va bu agar shunda bo'lsagina u tizimga aylanishi to'g'risida ham topshiriqlar berildi. Misol uchun endilikda kardiologiya markazi 3 hudud, Andijon, Navoiy hamda Qashqadaryo viloyatida yurak-qon tomirda stentlash va bolalar yurak jarrohligi muolajalarini yo'lga qo'yadi. Misol uchun Qashqadaryo viloyatini olatgan bo'lsak, bitta viloyatda o'zida 1.5 mingga yaqin bolalarda yurak tug'ma nuqsonlari mavjud. 3 mingga yaqin yurak otilgan paroqlari bor. Bularda hammasini viloyatdan Toshkentga kelishga majbur bo'lishyapti. Salohiyatdan to'g'ri foydalanib, bor yurak qon tomir jarrohlik amaliyotlarini o'sha viloyatda o'ziga amalga oshirish. Shu bilan o'sha Qashqadaryo viloyatida bo'lgan bemorlar Toshkentda emas, viloyatda o'zida shu yordamni olishga imkoniyat yaratiladi. Sifatli tibbiy xizmat yo'lga qo'yiladi. Bundan tashqari Andijon viloyatida bu borada yaqinda angiografiya bo'limi ochildi. Yerga yosh mutaxassislar jalb qilingan, vatandoshlarimiz taklif qilingan. Ularga ham bu borada bizga yordam ko'rsatishimiz kerak, yangi usulda yo'lga qo'yib berishga. Navoiy viloyati ham u yerda ham kardiojarrohlik bo'limi bor, angiografiya bo'limi bor. Bu borada ham ishimizni samarali amalga oshirish uchun chora-tadbirlar ishlab chiqdik. Va mana shu chora-tadbirlar reja asosida, yo'l xaritasi asosida yil mobaynida ishimizni tashkillashtiramiz. Birinchi navbatda biz mahalladan aniqlab kelamiz bemorlarni. Keyin tibbiy yordamni imkoniyatdan kelib chiqib, bosqichma-bosqich yordam ko'rsatish choralari ko'riladi. Umuman davlat rahbarimizning asosiy maqsadlaridan mana shu sog'liq saqlash tizimiga amalga oshirilgan islohotlar. Bu xalqimizga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'yish. U xoh tumanda bo'lsin, u xoh shaharda bo'lsin, viloyat markazida bo'lsin, respublika markazida bo'lsin, bir xil jarayonda, bir xil maslahat, bir xil tashxislash, bir xil davolash usullariga ega bo'lishi kerak. Masalan, Samarqand viloyatida yurak-qon tomir kasalliklari bo'yicha 220 ming kishi nazoratda turadi va har yili 15 ming kishining turli darajadagi jarrohlik amaliyotiga ehtiyoji bor. Xorijda faoliyat yuritgan, ayni paytda O'zbekistonga qaytgan shifokor mutaxassislar jamoasining Samarqand viloyati kardiologiya dispanserida ish boshlashi hududdagi mana shunday bo'shliqni to'ldirdi. Bugun bu yerda hatto dunyoda kamyob hisoblangan yurak ritmining murakkab bo'lishini jarrohlik yo'li bilan tiklash amaliyoti yo'lga qo'yildi. 16 yoshli qiz biz kelyapti, reanimatsiyaga tushyapti. Juda ham og'ir ahvolda keldi. Lablari ko'kargan, qo'llari ko'kargan. Puls 280 ta, 260 ta. 3 kundan keyin biz operatsiyaga oldik. Operatsiyadan yaxshi muvaffaqiyatli o'tdi. Endi qizni ham yashash sifati oldinga ketadi. Mana shunaqa bemorlarimiz shunaqa taxikardiya bilan yuraversa, qon bosimi tushib ketadi. Ya'ni o'lim holatlari kuzatilish ehtimoli ham katta bo'ladi. Bemorlarimiz shu aritmiyalar bo'yicha ilgari chet ellarga borgan, juda ham katta xarajatlar qilib, o'sha yerda shu aritmiyalarni davolab kelgan. Endi biz shu narsani biz Samarqandda qilyapmiz, Samarqand miqyosida qilyapmiz. Bemorlar chetga chiqib o'tirish hojati yo'q endi. Bu o'z-o'zidan bo'lgan yo'q. Bu operatsiyalarni yo'lga qo'yishimizda asosiy sabablardan biri o'sha chet elda o'qib, o'zining malakasini oshirib ishlagan vatandoshlarimizni yurtimizga qaytganligi sababli bu sohalarni yo'lga qo'yish juda ham bir oson bo'ldi. Islohotlar natijasida barcha hududlarda tibbiy asbob-uskunalar bilan ta'minlanishi jadal sur'atda o'sib bormoqda. O'sha Germaniyaning yoki dunyoning yetakchi mamlakatlarini yuqori texnologik apparaturalarini sotib olishi davlatimizda va o'sha hududlarga o'rnatishi jadallik bilan oshib bormoqda. Mana bugungi kunda Samarqand viloyat kardiologiya markaziga ham 26 milliard so'm mablag' evaziga yurakda o'sha angiograf apparati, ya'ni tomir orqali operatsiya qilish apparati, yurak ritmini to'g'irlaydigan EFI stansiya deyiladi bizda, 4 milliard, 5 milliard turadi o'sha apparatlar. Undan tashqari ochiq palasmoniya operatsiyalar o'tkazish uchun sun'iy yurak apparati, sun'iy nafas olish apparatlari, sun'iy narkoz berish apparatlari va barcha apparatlar bilan ta'minlandi oxirgi yillarda. Bu apparatlar o'z-o'zidan dunyoning rivojlangan mamlakatlaridagi shu yuqori texnologik operatsiyalar o'tkazishni imkoniyatini beradi. Bizda mana aholimiz oldin nima qilgandi? Masalan, 16-18 yillar mobaynida
aholimiz mana shu kardiologiya, kardiologiya xizmatiga muhtoj bo'lgan aholimiz chet elga boradi. Yo Toshkentga, Toshkentda yuqori texnologiya qilish imkoniyati bo'lmaganda Rossiyaga yoki Hindistonga boradi. Bu o'z-o'zidan xalqimiz o'zi bilan birga 15 ming dollardan chiqib ketardi. Bugungi kunda o'sha 18-yilning oxiridan bugungi kungacha biz 34 ta chet ellik fuqaroni olamiz. Valyuta o'zimizga kirib kelyapti. Bugungi kunda Samarqand aholisini birontasi chetga chiqishiga hojat yo'q. Sababi hamma o'sha tibbiy xizmatni o'zimiz ko'rsata bilamiz. Ya'ni o'sha yurak qon tomir tizimi bo'yicha. Samarqand viloyat bolalar ko'p tarmoqli shifoxonasida biz xuddi mana shu bolaga o'xshagan kichkina bolalarni, tana vazni 10 kilodan kichkina bo'lgan, 1 yoshdan kichkina bo'lgan bolalarni operatsiya qilish imkoniyatiga egamiz. Bolachamizda bo'lmachalar aro to'siq defekti bor edi, katta defekt. O'sha uchun bunda uning 1 yoshga to'lishini yoki buni tana vazni ortishini kutish bolani ahvolini og'irlashtirar edi. Shu sababdan bu bolani biz 7 oyligida mana operatsiya muolajasini kecha o'tkazdi bu bola. Hozirgi kunda gemodinamik stabil holatda reanimatsiya bo'limida yotibdi. Ahvoli yaxshi. Ahvoli yaxshi. Kardioxirurgiya sohasida juda katta bir oldinga qadam tashlangan. Sababi hozirgi kunda respublikaning deyarli barcha viloyatlarida kardioxirurgiya markazlari faoliyat olib bormoqda. Oldin faqat Toshkent shahrida kardioxirurgiya markazi bor edi. Hozirgi kunda viloyat aholisining Toshkentga borishiga ehtiyoji yo'q. Sababi poytaxtda o'tkaziladigan operatsiyalarning barchasi viloyatlarda ham amalga oshirilmoqda. O'sha sun'iy yurak apparati yoki boshqa mana ko'rib turganingizdek reanimatsiyalarimiz o'sha Hindiston yoki boshqa davlatlardagi reanimatsiyalar bilan bir xil jihozlangan. Hindistonda qilinadigan operatsiyalarni O'zbekistonda ham qilsa bo'ladi. Hisob kitoblarga qaraganda elektron poliklinika tizimini yo'lga qo'yish orqali qog'oz hujjatlar 40%ga, navbat kutish 60%ga qisqaradi. Bu Sirdaryo viloyatidagi tajribalarda ham namoyon bo'ldi. E'tibor bering, hozirda 423 ta yoki 14% birlamchi tibbiyot muassasasi elektron poliklinika axborot tizimiga ulangan. Shu yilning 1-avgustigacha Sirdaryo viloyatidagi, 1-noyabrgacha Toshkent shahridagi barcha poliklinikalar to'liq raqamlashtiriladi. Rejaga ko'ra, 1-avgustgacha elektron order tizimi ishga tushiriladi. Eng katta muammo bu ma'lumotlar saqlanadi, lekin qachonki bir odam bu hududdan boshqa bir hududga ko'chadigan bo'lsa, bu ma'lumotlar shu yerda saqlanib qolib ketadi. U yana qaytadan boshqa ambulator kartaga o'chib, o'sha ma'lumotlarni boshqa yerga yangidan yig'ish kerak bo'ladi. Mana shuni oldini olish uchun bizda shu raqamlashtirish tizimi elektron poliklinika mavjud. Bu yerda kiritilgan butun ma'lumotlar shu tizimda bizda bazada, markaziy bazada saqlangan bo'ladi. Bemor boshqa bir yerga ko'chib o'tadigan bo'lsa, uni ahamiyati yo'q, chunki o'sha bazadan butun ma'lumotlarni tortib olish imkoniyati mavjud. Bundan tashqari buni juda ham ko'p imkoniyatlari bor. Masalan, bir kunda qancha odam keldi? Ularni ko'proq nima bezovta qilyapti? Shu kabi analizlarni qilish imkoniyatini yaratadi. Tizimni biz 1-avgustgacha butun Sirdaryo bo'yicha va 1-noyabrgacha butun Toshkent shahri bo'yicha joriy etishimiz kerak. Endi Sirdaryoga to'xtaladigan bo'lsak, bilasiz, Sirdaryo bizda tibbiy sug'urtani joriy etish bo'yicha ham tajriba loyihasi sifatida amalga oshirilyapti u yerda. Sug'urtani joriy etish uchun eng muhim narsalardan biri bu raqamlashtirish. Bu albatta birinchi o'rinda Sirdaryodan boshlanadi. Keyin Toshkentda ham bu yo'lga qo'yiladi. Avval Sirdaryo, keyin Toshkent degan bir gapni o'zi yo'q. Biz hamma viloyatlarda o'sha parallel ravishda buni joriy etishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Kompyuter kelishi bilan buni 3 ta fazaga bo'lganmiz. O'sha fazalarda yoki bosqichlarda buni joriy etamiz. Asosiy maqsad yagona platforma yaratish. Yagona platforma bu nima degani? Poliklinikada kiritgan ma'lumot ham, statsionarda kiritgan ma'lumot ham, respublika ixtisoslashgan markazda kiritgan ma'lumot ham bir joyga borib tushish kerak. Shunda men qaysi shifoxonaga borishimdan qat'iy nazar, o'sha butun ma'lumotni ko'rish imkoniyati yaratilishi kerak. O'sha yig'iladigan ma'lumotlarni analiz qilish orqali qaysi hududlarda qanaqa muammolar borligini ham birdan har doim ko'rib turishimiz mumkin bo'ladi. Hozirgi kunda juda ham ko'p rivojlangan davlatlarda sun'iy intellektdan foydalaniladi. Daniyada masalan shifokorga murojaat qilganingizda u o'sha tizimni ochadi va mendan olingan analiz ma'lumotlarini kiritgandan keyin tizimni o'zi bir qancha o'zi taklif beradi. Bu bemorda shunaqa kasalliklar mavjud bo'lishi mumkin. Mana shu kasallik bo'ladigan bo'lsa, shu dorini bergin, shu dorini bergin, shu dorini bergin degan narsalar takliflari bo'ladi. Mana masalan Estoniya misolida aytadigan bo'lsam, 2020 yilda Estoniya davlati o'sha sun'iy intellektdan foydalangan holda kiritilgan ma'lumotlardan diagnoz, avtomat shaklda diagnoz qo'yish tajribasini amalga oshirdi. Ularni aytishiga ko'ra 80% avtomat shaklda qo'yilgan diagnoz, qolgan 20% ga o'sha doktor aralashib
aralashuvi talab qilinadi. Bu tizimlarni yaratishdan asosiy maqsad o'sha ko'rsatilgan xizmatlarning sifatini oshirish, jarayonni optimallashtirish. Elektron order tizimi ustida ham ish olib borilyapti. Hozirgi kunda butun jarayonlarni o'rganib chiqyapmiz. 2000 ta IT operator hamshiralarni shtatga kiritilishi raqamlashtirishni qanchalik tezlashtirishi mumkin? Prezidentimiz tomonidan ko'rsatilgan juda ham katta yordam degan bo'lardim. 2000 dan ortiq hamshira IT operator shtatini ajratib berdilar. Har bir poliklinikada bundan keyin tizimlarni joriy etish yo'nalishi bo'yicha monitoring qilish uchun kiritilgan ma'lumotlarning qanchalik to'g'riligini nazorat qilib borish bo'yicha yana qolgan xodimlarga ham yordam berish maqsadida bittadan xodim ajratiladi. Raqamlashtirishni jadallashtirishda juda ham katta ta'sirini ko'rsatadi. Bundan keyin tizimlarni yaratishni tezlashtirishimiz kerak va joriy etishda avvallari o'zimiz markazlashgan holda joriy etgan bo'lsak, endi bizda bir juda ham katta bir jamoa bor. Bu jamoa orqali joriy etishni juda ham tezlashtirsak bo'ladi. Onalar va bolalar salomatligini mustahkamlash masalalari ham davlatimiz rahbarining diqqat markazida. 26 ta tuman va shahardagi o'rganishlar shuni ko'rsatdiki, 242 ming nafar bolalar surunkali kasalliklardan aziyat chekadi. Bu borada ham endilikda yangi tizim joriy etiladi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ekspertlari bolalarimizning antropometrik ko'rsatkichlarini 5 yilda bir marta alohida e'tibor bilan o'lchanadi. Bolalarimizda bu yetmasligi 2 barobar kamaygan. Vazinda kamligi ham 6 barobariga kamaygan va semizlik darajasi 2 barobariga ham kamaygan. Ana shunday ko'rsatkichlar amalga oshirilayotgan ishlarni natijasini dastlabki belgilari. Bu borada skrining tekshiruvlarini respublika miqyosidan tumanlarga tushirganimiz. Bunda ayniqsa davlatimiz rahbarini 200 dan oshiq tumanga eng zamonaviy skaner apparatlarini berib va bu skaner apparatlarida homilador ayollarimiz homiladorlik davrida 3 marta tekshiruvdan o'tishi albatta o'zining natijasini berdi va mamlakatimizda 34 mingdan ortiq tug'ma nogironlikni oldi olindi. Ana bu ko'rsatkichlarimiz albatta qilayotgan harakatlarimizda aniqlik borligini belgisi, lekin bugungi tahlil shuni ko'rsatayaptiki, hali ham qilayotgan ishlarimizda tizimli yondashuv yetarli emas. Screening masalalari, bolalardagi screening masalalariga jiddiy e'tibor berishimiz va hududlarda, misol uchun Qoraqalpog'iston bilan Xorazmda buyrak kasalligi ko'proq uchrashi munosabati bilan buyrak kasalligini davolash bo'yicha, ularni skriningi bo'yicha va ularni reabilitatsiyasi bo'yicha harakatlarimizni aniq belgilashimiz kerakligini, Navoiy, Buxoro viloyatlarida nafas yo'llaridagi kasallik ko'p bo'lganligi aniqlandi bolalarda. Ularga ana shu soha bo'yicha barcha davolash, reabilitatsiya, diagnostika jarayonlarini manzilli universal yondashuv orqali amalga oshirilish kerakligini alohida topshiriq qilib berildi. Prenatal va screening markazlari endilikda klaster shaklida faoliyat yuritishi bildirilyapti. Bu qanday tashkil etiladi va nimasi bilan muhim? Muhimligi shundaki, biz onalar o'limi, go'daklar o'limi, asoratli tug'ruqlarni tahlil qilganimizda eng asosiy sabab homilador ayolning e'tibordan chetda qolish. Bu klasterlarning shakllanish munosabati bilan, ya'ni tug'ruq kompleksi, screening markaz, ayollar maslahatxonasi bularni hammasini tashkillashtirishini o'z darajasi bor. Tug'ruq kompleksi bilan prenatal markazlar bu viloyatlar darajasida, screening markaz ham viloyatlar darajasida, ayollar maslahatxonasi tuman darajasida. Ana shularni hammasini o'zaro bog'liqligi va bu bog'liqlik oilaviy shifokor va doya bilan bog'liqlikni tibbiy klaster sifatida faoliyat yuritish kerak va bu klasterni biz agar to'g'ri manzilli, muddatli va aniq harakatlar bilan amalga oshirsak, homilador bo'lgan ayolni biz doya orqali erta aniqlab, uni to'liq tekshiruvlardan o'tkazib, ana shu homilador ayol bir kun ham e'tibordan chetda qolish kerak emas. Bu albatta juda katta topshiriqlar. Biz bu topshiriqni bajarish uchun barcha onalik bolalikni muhofaza qilish tizimidagi barcha xodimlarni, vazir o'rinbosaridan boshlab oddiy doyagacha aniq tizimli ishlarimizni shakllantirib olishimiz kerak. Ta'lim, fan va kadrlar tayyorlashni rivojlantirish, sog'liqni saqlash sohasidagi yana bir dolzarb yo'nalishdir. Shu bois tibbiyot oliy ta'lim muassasalarini transformatsiya qilish, ilg'or xorijiy tajriba asosida menejerlar hamda yuqori texnologik uskunalar bilan ishlaydigan mutaxassislar tayyorlash bo'yicha yangi yo'nalishlar ochishga topshiriqlar berildi.
Tibbiyot tizimida start berilayotgan o'zgarishlar, joriy etilayotgan yangi mexanizmlar, avvalo tibbiy xizmatlar hajmining oshishi va sifati tubdan yaxshilanishi bilan ahamiyatli. Birlamchi bo'g'inda xastaliklarning barvaqt aniqlanishi, ixtisoslashgan markazlarning aholiga yanada yaqinlashishi, tizimdagi raqamlashtirish jarayonlarini jadallashtirish, xususiy sektor ishtirokini kengaytirish, tibbiy ta'limni transformatsiya qilish. Bu islohotlardan maqsad yagona, odamlar roziligi, sohadagi amaliy sa'y-harakatlar samarasini xalqimiz o'z hayotida sezishi. O'zgarishlar sabab har bir fuqaro malakali va sifatli tibbiyotdan foydalanish imkoniga ega bo'lishi. Yangi O'zbekistonni bilimli va bunyodkor yoshlarimiz bilan birgalikda barpo etamiz. Haqiqatan ham mamlakatimizning kelajagi oldimizga qo'ygan ulkan marralarga erishish aynan yosh avlodning chuqur bilim va yuksak tafakkur sohiblari bo'lib voyaga yetishlariga bevosita bog'liq. Shu bois keyingi yillarda respublikamizda yosh avlodning ta'lim olishi, kasb hunar egallash uchun keng imkoniyatlar yaratilyapti. Darvoqa ta'kidlash to'g'ri bo'ladi. Ayni vaqtda yurtimizda ta'lim, umuman ijtimoiy soha uchun ajratilayotgan xarajatlar miqdori davlat byudjetining yarmidan ko'prog'ini tashkil etadi. Tabiiyki, har qanday mamlakat ham bunday katta xarajatlarni ko'tara olmaydi, ammo qanchalik og'ir bo'lmasin, respublikamizda buning uchun zarur mablag' va resurslar izlab topilmoqda. Aslida bu kelajak uchun qo'yilgan eng yaxshi sarmoyadir. Toshkent 5 tashabbus harakati va mamlakatimizning boshqa hududlarida tashkil etilayotgan yoshlar forumlari xususida ham xuddi shunday fikrlarni bildirishimiz mumkin. Toshkent 5 tashabbus harakati uchun poytaxtimizning qoq markazida 37 ming kvadrat metr hududda 5 ta maydondan iborat 5 tashabbus shaharchasi barpo etilgani, forum doirasida 57 ta yirik tanlov, musobaqa, uchrashuv, taqdimot, hatto konsert dasturlari o'tkazilishi, ushbu tadbirlarda 60 mingdan ortiq yoshlar ishtirok etayotgani esa yuqoridagi mulohazalarimizning tasdig'i bo'la oladi. Dasturimizdan o'rin olgan navbatdagi sharh Toshkent 5 tashabbus harakati va Andijon yoshlar forumi xususida bo'ladi. Bugun umum xalq harakatiga aylangan 5 muhim tashabbusni amalga oshirishda yoshlarimiz faol ishtirok etayotgani bizni cheksiz quvontiradi. Albatta, bu yo'nalishda ma'lum natijalarga erishgan bo'lsak ham, hali qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p. Mamlakatimizda yoshlarga oid davlat siyosatini to'laqonli ro'yobga chiqarish uchun bundan keyin ham barcha resurs va imkoniyatlarni keng safarbar qilamiz. Biz uchun bu borada mayda masalaning o'zi yo'q. Sizlarning kelajagingiz bilan bog'liq har qanday vazifa birlamchi ahamiyatga ega. Xalqimiz, vatanimiz sizlardan buyuk ishlar kutayotganini hech qachon yodingizdan chiqarmang. Yurtning yuksak ishonchi va umidini to'la oqlash, unga munosib bo'lish dunyodagi eng ulug' baxtdir. Shunday sharaf barchangizga nasib etsin. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning O'zbekiston yoshlari forumida so'zlagan nutqidan. Faqat poytaxt balki butun O'zbekiston Toshkent 5 tashabbus harakat forumi ruhi bilan yashamoqda. Ta'kidlab o'tish joizki, O'zbekiston tarixida birinchi marotaba yoshlar uchun bunday katta tadbir tashkil qilinmoqda. Hozirgacha bunday katta miqyos va ko'lamdagi tadbir bo'lmagani aytilyapti. Toshkent 5 tashabbus harakati yoshlar qiziqqan barcha sohani qamrab olgani bilan e'tiborli. Barchasida yoshlar ruhi, zamonaviylikni ko'rish mumkin. Sport musobaqalari, raqs, vokal ijro, tasviriy san'atga oid tanlovlar, yarmarka va konsertlar juda yuksak darajada tashkil etilgan bo'lib, ular xorijiy mamlakatlarda o'tkaziladigan va biz shu paytgacha faqat televizor orqali ko'rishga odatlangan katta festivallarni esga soladi. Asosiy maqsad yoshlarga o'z iqtidorini namoyon qilishi uchun ochiq maydon yaratib berish, tashabbuskor yoshlarni kashf etish. Kezi kelganda eslatib o'tish joizki, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida 2019 yil 19 mart kuni yoshlarga e'tiborni kuchaytirish, ularni madaniyat,
san'at, jismoniy tarbiya va sportga keng jalb etish, ularda axborot texnologiyalaridan foydalanish ko'nikmalarini shakllantirish, yoshlar o'rtasida kitobxonlikni targ'ib qilish, xotin-qizlar bandligini oshirish masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tgan va xuddi shu yuksak anjumanda 5 ta muhim tashabbusga rasman start berilgan edi. Xo'sh, o'tgan 2 yil davomida 5 ta muhim tashabbus doirasida qanday natijalarga erishildi? Keling, dastlab raqamlarga murojaat qilamiz. Birinchi tashabbus yoshlarning musiqa, rassomlik, adabiyot, teatr va san'atning boshqa turlariga qiziqishini oshirish, iste'dodini yuzaga chiqarish. Yoshlarni madaniyat va san'at muassasalariga keng jalb etishga oid davlat dasturi qabul qilindi. Unga ko'ra 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan 2 million nafar yoshlarni madaniyat, san'atga jalb etish bo'yicha hududiy yo'l xaritalari tasdiqlandi. Ikkinchi tashabbus yoshlarni jismoniy chiniqtirish, ularning sport sohasida qobiliyatini namoyon qilishi uchun zarur sharoitlarni yaratish. Ushbu tashabbus doirasida respublikamizdagi 51600 dan ziyod sport inshootlarida 100 mingdan ortiq sport to'garaklari tashkil etildi va so'nggi 1 yil davomida 16 mingdan ziyod ommaviy sport musobaqasi o'tkazilib, ularga 1 million 300 mingdan ziyod yoshlar jalb etildi. Uchinchi tashabbus aholi va yoshlar o'rtasida kompyuter texnologiyalari hamda internetdan samarali foydalanishni tashkil etish. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan 1 million dasturchi loyihasiga 130 mingdan ziyod tinglovchi qamrab olindi. 132 ta raqamli texnologiyalar o'quv markazi faoliyati yo'lga qo'yilib, 21 ming nafardan ortiq tinglovchi o'quv kurslarini muvaffaqiyatli tugatdi. 4-chi tashabbus yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ular orasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish bo'yicha tizimli ishlarni tashkil qilish. Yoshlar kutubxonasi rukni ostida 59 nomdagi 590 ming dona badiiy adabiyotlar chop etilib, respublikamizdagi barcha ta'lim muassasalariga tarqatildi. Ma'rifat karvoni tadbirlari doirasida 3 milliondan ortiq kitoblar yoshlarga yetkazib berildi. 2017-2020 yillar davomida yosh kitobxon tanloviga 2 million 470 ming nafardan ziyod yoshlar qamrab olinib, g'oliblarga prezident sovg'asi 11 ta Spark avtomobili topshirildi. 5-chi tashabbus xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash. Chekka hududlarda tikuvchilik sexlari tashkil etilib, 10 ming nafar ayol bandligi ta'minlandi. 126 mingga yaqin ayollarga imtiyozli kreditlar berilib, ularning tadbirkorlik bilan shug'ullanishiga imkoniyat yaratildi. Ushbu tahlillardan ham anglash mumkinki, 5 ta muhim tashabbusning halqalari yildan-yilga mustahkamlanib, ortib boryapti. Toshkent 5 tashabbus harakati forumini mana shunday ulkan natijalarning o'ziga xos tantanasi deyish mumkin. Va shuni alohida e'tirof etish kerakki, Toshkent 5 tashabbus harakatining dasturi juda sermazmun. Yoshlarni o'zaro jamlash, ularni zamonaviy fikrlashga, zamonaviy dunyoqarashga o'rgatish, ilmga, bilim olishga bo'lgan intilishlarini qo'llab-quvvatlash, nafaqat o'sha ilm olish yo'nalishida, balki madaniyat, san'at sohasida ham ijod qilayotgan yoshlarimizni ijodlarini yuzaga chiqarish, qobiliyatlarini qo'llab-quvvatlash, ular tomonidan bugun berilayotgan taklif, tashabbuslarni eshitish, tinglash, ro'yobga chiqarish uchun sharoit yaratish maqsadida ham Toshkent 5 tashabbus harakatiga start
berilgan. Aynan madaniy ma'rifiy tadbirlarda ham bugun yoshlarimizga ular bob qilib bera oladigan madaniy ma'rifiy tadbirlarni tashkil etishga barcha darajadagi rahbarlar, tashkilotlar, idoralar bugun mas'ul etib belgilangan. 5 tashabbus harakati maydonchasi hurmatli prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 ta yo'nalishni qamrab olishni ko'zda tutgan. Har bir maydon o'ziga xos sohaga ega. IT texnologiyalarga ixtisoslashgan pavilyonimiz, kitobxonlikka ixtisoslashgan sport maydonchalarimiz va shuningdek bandligini ta'minlash, tadbirkorligini rivojlantirish yo'naltirilgan, demak, bugun maydonlarimiz ishlamoqda. Bu yerda o'zini ko'rsata olgan, haqiqatan ham real bir g'oyalarga ega bo'lgan yoshlarimizning tashabbuslari ham real hayotga ko'chiriladimi? Shunga amaliy yordam berilyaptimi? Toshkent shahrida, demak, yoshlar daftariga kiritilgan 24 ming nafarga yaqin yoshlarimiz mavjud. Birinchi chorak davomida bandligiga 8 ming nafardan ortig'ini bandligiga ko'maklashildi. 4 ming nafardan ortiq yoshlarimizni tadbirkorligiga subsidiya ajratildi. Bundan tashqari bugun demak 5000 nafardan ortiq yoshlarimizni o'zini o'zi band qilishga erishildi. Jarayon davom etmoqda. Xuddi shu jarayon bugun 5 tashabbus shaharchamizda ham o'z aksini topadi. Yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarimiz bilan ishlash, ularga kerakli yo'nalishlarni berish, ularga bugungi kunda Toshkent shahrida yaxshi vakansiyalarni taklif eta olish. Agar u vakansiyalar yoshlarimizni salohiyati yetmasa, ularni o'quv kurslariga yo'naltirish bo'yicha ham aynan mutasaddilar, tumanlar kesimida biriktirilgan mas'ullar barcha o'zini burchaklariga ega mazkur shaharchamizda. Yoshlar daftaridagi yoshlarimiz bugun har kuni tuman sektor rahbarlari ishtirokida davlat ko'magini olgan yoshlarimiz kontrakt to'lovi deymiz yoki mini texnologiyalarini aynan mazkur 5 tashabbus shaharchamizda kelib qo'lga kiritishmoqda. Kerakli imtiyozni manzilidan topa olmayotgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham demak bugun maqsad 5 tashabbus shaharchasi maqsad qo'ygan oldiga ana shu 72 ta ishlayotgan imtiyozni ko'rsatib berish, uni targ'ibotini yo'lga qo'yish, yoshlarimiz kelganda o'zini yo'nalishida, o'zini sohasida qaysi tashkilotga murojaat qilishi mumkin bo'lgan va bu imtiyozni qo'lga kiritishi mumkin bo'lgan tavsiyalar berilmoqda. Davlatimiz rahbari tomonidan juda katta me'yoriy huquqiy asos ham va buni mablag'lari ham yaratib berilgan. Yoshlar jamg'armasida bugungi kunda har bir tumanda kam 2 milliard so'm mablag'dan ortiqroq mablag' bor. Bir chorak hisobiga. Bir chorak hisobida bu kamida 2000 ta 3000 ta yoshga bitta tuman hisobida 2000 ta 3000 ta yoshimiz bu oyoqqa turib olish uchun xizmat qiladi. 8000 ta yosh degani bu 2 nafardan ota-onasi, farzandi, oilasi bo'lsa bu 50 ming 60 ming degani. Bitta tumanning o'zida bir chorakni hisobida. Bu imtiyozlarni yetkazish, bu imtiyozlardan xabardor qilish, targ'ibotini yo'lga qo'yish albatta bu bizning vazifamiz. Yoshlarimiz haqiqatan ham bunday bir katta forumni kutishgan edi. Men o'zim ham hozir katta bir taassurotga ega bo'ldim-da. Biz 2 kun davomida tasvirga olish jarayonlarida jonli efirlar orqali ularning kayfiyatlarini ko'rsatib berdik va siz o'zingiz ham ularni takliflarini tinglagandirsiz. Bu mana shu o'tgan vaqt mobaynida ularning fikrlari bilan o'rtoqlashib qanday xulosaga keldingiz? Bugun ularning fikri bilim izlanish, fikr almashish, do'stlashish, umuman olganda o'zini o'zi rivojlantirish. Kunning kechki qismida esa albatta madaniy hordiq, ko'ngilochar dasturlarda ishtirok etish, imkoniyatini, qobiliyatini yuzaga chiqarishda ko'maklashsangiz, yoshni o'zi keyingi qadamini o'zi mustaqil tashlay boshlaydi. Shuning uchun ham ularni bugun 5 tashabbus shaharchasida qiziqtirayotgan asosiy maqsadi ham o'zini o'zi rivojlantirish va hordiq chiqarish albatta. Bugun yoshlarimizni cheksiz imkoniyatlari bor. Yoshlarimizga cheksiz imkoniyatlar berilmoqda. Xuddi shu chegarasiz imkoniyatlardan foydalanayotgan yoshlarimiz bugun har tomonlama munosib bo'lishi kerak bu sharoitlarga berilgan berilayotgan imkoniyatlarga deb hisoblayman. Yoshlarni qo'llab-quvvatlash yili kuni boshlangandan yoshlarga bo'lgan imkoniyatlar ochib bormoqda. 5 tashabbus bo'yicha bunaqa loyihalar oldin bo'lmagan. Lekin hozir bizda mana imkoniyatlar yaratilmoqda. Inson hayotda misol uchun oldin eshikni oldiga borish mumkin, lekin kalti bo'lmasligi mumkin. Biz bu yerga kelganimiz degan o'sha kaltni olyapmiz. Kaltni olyapmiz, eshikni ochamiz va kelajakka bo'lgan umidlarimiz ochilib, eshik ochilib ketmoqda. Bunday tashabbuslarni o'tkazish doim bo'laversa, bizga o'xshagan yoshlarni kelajakka bo'lgan imkoniyat, kasb tanlashda yoki ishlar tanlash bo'yicha bizni ruhiyatimiz, o'zimizni shijoatimiz doimo oshib boraveradi. Mana ko'rib turibsizlar, mana bu yerda yoshlar
hammani ko'zida xushchaqlik bizga birinchi o'rinda motivatsiya beryapti. Kelajakka bo'lgan imkoniyatimizni oshirishga yordam beradi. Albatta, bu tadbirda ko'tarinki ruhda yetyapti. Avvalambor biz ko'rdik, kitoblar ko'rgazmasi ko'rdik, u yerdan kitoblar o'zim xohlagandek kitoblarni topdik. Sport yo'nalishida ham turli xil musobaqalar ishtirayapti, hattoki o'zimiz qatnashishga ham yaxshi bo'lar ekan. Hordiq oldik, dam oldik, yana o'qishga kuch to'pladik. Prezidentimiz albatta yoshlarga juda keng imkoniyat yo'llari ochib bergan, ularni o'qishi, bilim olishi uchun juda ko'p loyihalar, tashabbuslar o'tkazilyapti. Biz ham o'zimizning loyihalarimiz bilan vazirlar o'rinbosarlari bilan ham ularga murojaat qilib, o'zimizning loyihamiz bo'yicha kerakli maslahatlar olishimiz, buni qanday yo'lga qo'yishimiz haqida ham bilib oldik. Bu festivallar albatta yoshlarni o'zidagi iqtidorlarini kashf qilish uchun juda katta imkoniyat bo'lyapti. Bugungi tadbirimiz juda ham zo'r o'tmoqda. Yurtboshimizning talab va takliflari va qarorlariga binoan shunday tadbirlar ko'payishini xohlayman. Asosan yoshlarga qaratilgan bu festival, chunki har bir yoshning fikri, innovatsion g'oyalari ko'rib chiqilmoqda. Vazir o'rinbosarlari kelgan ekanlar, men ham shu boisdan men o'zimning savollarimni berib oldim. Mening takliflarim qaysiki, yangi o'quv markaz ochish va ota-onasi yo'qlarga tekin o'qitish, kam ta'minlanganlar uchun 20% chegirmada ochish va o'zimizning Navoiy bolalarini yuqori darajali kadr qilib tayyorlash, shu mening dasturim edi. Ushbu taklif bo'yicha muammolar bor edi. Bosh vazir o'rinbosariga bu savollarni berdim va maslahatlar oldim. Men bundan juda xursandman. Shu g'oyani o'zim amalga oshiraman degan odamlarni kutgan edim. Mana shunaqalar chiqqani uchun shularning uchtasiga noutbuk vazirlik nomidan berdik. Mana birinchisi yosh o'quvchimiz bor ekan. O'zi aytibdi, mana 5 tashabbus doirasida deydi, bolalarni qiziqtirib, u nafaqat u to'garak sifatida, balki daromad topishga o'rgatsak bo'ladi deydi. Ilmiy ish qilayotgan yosh izlanuvchimiz bor ekan, bolalarni o'qishga qiziqtirish bo'yicha juda bir yaxshi fikrlarni aytdi. Maktablarda kitobxonlikni rivojlantirish, bolalarda o'sha yaxshi qanaqa kitob o'qitishga o'rgatish, o'zimma kitob o'qitishni o'rgatadigan kitoblarni o'quv dasturiga kiritish, ana undan keyin kitob o'qish targ'ib qilish. Shunga yosh qizimizga keyin ularga ham noutbuk berib, o'zimiz ham vazirlik ishga ham taklif qildik. Mana birgalikda milliy o'quv dasturini birgalikda ishlab chiqariladi. 5 ezgu tashabbusning dastlabki yo'nalishi san'atsevar yoshlarni kashf etish. Yirik masshtabli tadbirlar davomida sohir ovoz egalari, sehrli mo'yqalam sohiblari yuzaga chiqayotgani ham bor gap. Ushbu tadbirlarga 15 ming nafar yosh qamrab olingan. 5 tashabbus harakati juda ham chiroyli o'tyapti. O'zimiz motivatsiya albatta bu 3 kundan buyon kelyapmiz. Har kuni maktab bo'yapti bizga. Motivatsiya, katta motivatsiya bizga ishlashga. O'zimizning mahoratimizni ko'rsatyapmiz. Do'stlar orttiryapmiz, tanishyapmiz. Institutdan kelishyapti, ularga qarab o'sishyapti bizga. Ulardan o'rganyapmiz texnikani. Mana har kuni endi institutda ishlab yuramiz. Shu yerda manzarasini. Ikkinchi maydonda sport ixlosmandlari uchun futbol, streetbol, stol tennisi, arm wrestling va street workout bo'yicha musobaqalar tashkil etilgan bo'lib, ular o'tkazilayotgan maydonchalar ishqibozlar bilan gavjum. Bundan tashqari yoshlar o'rtasida zamonaviy besh kurash qoidalari asosida musobaqalar ham bo'lib o'tmoqda. Sport tadbirlariga 20 mingdan ziyod yosh qiziqish bildirgan. Turli xil sport tadbirlarida ishtirok etmoqdaman. Futbol, basketbol, badminton va turli xil. Avvalo biz bu qaratilayotgan e'tiborlar uchun kattakon rahmatlar aytamiz. 5 tashabbus harakatidan biz juda ham mamnunmiz. Tengdoshlarimizning ko'zlaridagi quvonchlarini ko'rib, zavqini ko'rib biz juda xursandmiz. Bu kimlar uchun? O'zbekiston kelajagi bo'lmish yoshlar uchun. Biz uchun albatta yaratilayotgan imkoniyatlardan juda ham xursandmiz. Bunga yarasha endi biz albatta yoshlarimiz birgalikda hamjihatlikda harakat qilamiz. Bugunning yoshlari haqiqiy ma'noda raqamli avlod, qo'lidagi kichik bir texnologiya yordamida dunyoga chiqayotgan, yaxshigina daromad topayotgan, ijtimoiy tarmoqlarda qiziqarli va foydali kontent yaratayotganlar talaygina. Ana shu yo'nalishga qiziqadigan yoshlar ham e'tibordan chetda qolmadi. Bu yerga tashrif buyurgan bilimdon yoshlar ham aslo zerikmaydi. Bir tomonda Brian Ring intellektual bellashuv yoshlarini chorlasa, uning yonida eng yaxshi kitobxon oila tanlovi o'tkazilmoqda. Bir so'z bilan aytganda Toshkent 5 tashabbus harakati forumi yurtimizda yoshlar siyosati mutlaqo yangi bosqichga ko'tarilayotganining yorqin namoyoni sifatida ishtirokchilarda katta taassurot uyg'otmoqda. Mana Toshkent shahrida yoshlarimiz uchun juda ham katta 5 tashabbus shaharchasi tashkil etildi. Bu 5 tashabbus muhtaram prezidentimiz tomonidan demak yoshlarimizga berilgan juda ham katta imkoniyat. Hozir Toshkent shahrida bu yoshlar demak 5 tashabbus shaharchasida har bitta demak yo'nalishlar bo'yicha juda ham katta bir imkoniyatlar, maydonlar yaratilgan. Albatta yoshlarimiz bundan juda ham xursand.
Bana o'zingiz ko'rib turibsiz yoshlardagi kayfiyatni. Endi bundan asosiy ko'zlangan maqsad shundaki, yoshlarimizni yanada demak qiziqishlarini ro'yobga chiqarish, ularni orzu istaklarini amalga oshirish uchun bir imkoniyat yaratib berishga bir tayyor maydon, bir vaziyat yaratildi deb o'ylayman. Vazirlar, demak bosh vazir o'rinbosarlari yoshlar bilan ochiq muloqot o'tkazyapti. Bundan asosiy ko'zlangan maqsad yoshlarimizda g'oyalar ko'p, ularda demak takliflar ko'p. Har biri bilan demak gaplashib, ularning g'oyalarini, muammolarini amalga oshirish uchun demak tegishli tashkilotlar bilan kelishib olyapti. Telefon nomerlarini olib, ularni ijrosini ta'minlashga, ularga ko'maklashishga demak bir zamin yaratildi deb o'ylayman. Va mana kechki salqin bilan yoshlarimiz ota-onalari bilan, farzandlari bilan kelib, besh tashabbus shaharchasidan nafaqat yoshlar, shu fuqarolarimiz ham besh tashabbusi mohiyatini, bu yoshlarimizga nima berish haqida ularda tasavvur paydo bo'ldi. Hozir shunaqa bir payt keldiki, faqat undan foydalanib, o'sha bo'sh vaqtini o'zining ustida ishlab, har bitta tashabbus bo'yicha maqsadiga erish yo'lida tashabbusdan foydalanadigan bir vaziyat paydo bo'ldi. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan g'oya, uni juda ham tarixiy ahamiyati katta. Chunki mana hozir mana shu yerda o'zimiz turib, ko'rib turibmizki, naqadar bu juda ham hayotimiz uchun, yoshlarimiz uchun naqadar muhim ekanligini, ular qanday qiziqish bilan bunga qarayotganligini. Biz mana shu joyga kirayotganimizda birinchi navbatda xuddi haligi katta kutubxonaning ichida kirayotgandek, laboratoriyaga kirayotgandek bo'lyapmiz-da. Yoshlarimizga ko'rsatilayotgan ana shunday ishlar butun mana bugun respublikamiz bo'yicha amalga oshib kelyapti. Andijonda bo'lyapti. Mana biz Chirchiq shaharida ko'rdik, naqadar bu katta bo'layotganligi. Yoshlarimiz qiziqyapti. Hammasi qaysidir maydonchaga borib, o'zini qiziqishi bo'yicha o'zini fikrini ro'yobga chiqarishini xohlayapti. Politika молодёжь в Узбекистане. O'zbekistonda yoshlar siyosati muhim yo'nalishlardan. Ular uchun farovon hayotni, huquq va erkinliklarni kafolatini ta'minlash e'tiborda. Xususan besh tashabbus harakati ham yigit-qizlarning huquqiy imkoniyatlari ko'lamini kengaytirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. O'zbekiston yoshlaridagi shijoat, innovatsion g'oya va takliflarning ko'pligi juda katta ta'sirot qoldirdi. Большое впечатление. Yigirmanchi-yigirma ikkinchi may kunlari Andijonda o'tkazilgan Yoshlar forumi Andijon 2021 tadbiri ham Toshkent 5 tashabbus harakati festivaliga hamohang tarzda bo'lib o'tdi. Yoshlarni bir maqsad ostida jamlagan Yoshlar forumi chin ma'noda ular uchun yangi tashabbus bo'ldi. Minglab yoshlar, minglarcha dunyoqarash bir osmon ostida Andijonda birlashdi. Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostidagi forum rejasiga ko'ra, tadbirlar faqat markazlarda emas, balki chekka hududlarda ham tashkil etildi. Natijada yoshlar qamrovi ortdi. Madaniy, ma'rifiy, san'at va sport yo'nalishidagi tadbirlar ham har bir tumanga quloch yoydi. Forumda ham amaliy eng muhim jihatidir. Mana shu hozirgi kunda talaba bo'lib turib, o'z shartnomasini pulini to'lashga qiynalayotgan yoshlarni qo'llab-quvvatlash. Kasbni o'rganaman deb kasbni o'rganishga puli yetmayotgan yoshlarimiz bor. Yoki biznesini ochmoqchi bo'lgan g'oyasi bor. O'sha biznesini qanaqa amalga oshirish va kimni yordamida amalga oshirishni bilmayotgan yoshlarning hammasi o'zining yo'nalishlari bo'yicha tumanlarda bo'lingan. Hozir parallel ravishda biz Xonobod shahrida bo'lsak, Andijon tumanining o'zida ham juda katta mana shunaqa tadbir. Juda ko'plab yoshlarimiz biz deydi, ergashadigan qahramonlarimizni ko'rish xohlaymiz deydi. Ya'ni bunaqa maydonlarda biz yangi qahramonlarni yaratib olish, kashf etish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Tanlovlardan, yangi o'sha bo'ladigan konkurslardan foydalanib, ularning iqtidorini kashf qilishimiz kerak. Forum juda ham ajoyib tashkillashtirilgan. Biz yoshlar uchun katta sharoit yaratib berilgan. Tadbirda hamma narsalar bir-biridan takrorlanmasdan tashkil etilgan. Bunga juda ham nima desam kerak, juda ham hayron qoldik. Hammamiz xursandmiz. Eng ko'p taassurot qoldirgan joy bu Xonobod bo'ldi. Xonobod juda ham bir so'lim o'sha ekan. Maza qilib dam oldik. Kutganimizdan ham ziyoda bo'ldi. Bir so'z bilan aytganda forum uchun tayyorlangan har bir hudud yoshlarning ichki imkoniyatlarini ochib berdi. 4,5 mingdan ziyod o'quvchilarimizga 42 milliard imtiyozlik kreditlar ajratildi. Va mana shu kreditlar ajratish natijasida mana bugun o'zlaringiz guvohi bo'lib turibsiz, 150 nafar
O'tgan yili bitirgan 11 sınıf bitiruvchilarimizni mahsulotlari bilan ishtirok etishyapti. Demek bu o'z navbatda mana shu o'quvchilarimizga motivatsiya beradi. Demek tadbirkor bo'lsam, o'zini biznesimni yurgizsam, meni kelajagim albatta kafolatlangan bo'lishini isbotini bugun biz o'quvchilarimiz mana shu joyda ko'rishadi. 11 sınıf bitiruvchiman. Hozirgi kunda men 30 million kredit oldim. 30 million kredit olib, men u pulga lazerni stanoy olib keldim Xitoydan. Har xil beshiklar, belanchiklar, mana ko'ryapsiz, mana qa. O'zi tebranadigan. Tebranadigan beshiklar qilib, hozirgi kunda hunarimni yo'lga qo'ydim. Hozirgi kunda 5ta o'rtog'im ishga olganman, ularga har oyiga 1.5 milliondan oylik qilib berganman. Hozirgi kunda shogirdlar ham ko'p, xudo xohlasa 30 millionni kredit yopib turib, 100 million kredit olmoqchiman. 30ta ishchi sonini ko'paytirmoqchiman. Mana shunday forumlar siz kabi yoshlarga nima beryapti? Bizga tajriba beryapti. Har xil fantaziyalar, ideyalar, odamlarning fikri, ularga nima yoqadi, aslarni o'rganib, sekin-sekin xudo xohlasa izlanib boryapmiz. Mana bu o'yinchoqlar, mana lazerda bo'ladigan, stanoyda bo'ladigan ishlar mana. Bolalar uchun? Bolalar uchun maxsus. Mana pinal maktab o'quvchilariga. Demakki, oddiygina yog'ochni ozgina sayqal berib, chiroyli mana shunday buyumlarga aylantirish mumkin. Muhimi xohish bo'lsa yetarli. Yetarli. Umuman olganda so'zimiz avvalda e'tirof etganimizdek, shu kunlarda butun mamlakatda yoshlarga xos jo'shqinlik, shijoat va nafosat ruhi hukmron. Bu yurt rahbarining yoshlarga qaratayotgan e'tibori, g'amxo'rligi va ulardagi qobiliyatlarni ro'yobga chiqarishga qaratilgan ezgu tashabbusning yorqin ifodasidir va bunday ezgu tashabbuslar yurt yoshlarini munavvar manzillar tomon chorlashi shubhasiz. Dasturimiz so'ngida mamlakatimizning dunyoviy e'tirofi bilan bog'liq yana bir ma'lumot. Gap shundaki, Avstriyaning yirik banklardan birida yaqinda tahliliy maqola chop etilgan. Unda ta'kidlanishicha, keng miqyosdagi islohotlar tufayli O'zbekiston o'zini Markaziy Osiyoning Polshasi sifatida tanitdi. Ya'ni O'zbekiston 2020-yildagi koronavirus pandemiyasi inqirozi sharoitida ijobiy iqtisodiy o'sishni saqlab qolib, muqarrar iqtisodiy inqirozning oldini olishga erishdi. Bu hodisani 2008-2009-yillarda ro'y bergan jahon moliyaviy inqirozi davrida Polsha erishgan yutuqlarga qiyoslash mumkin, deyiladi hisobotda. Bunga bir qator iqtisodiy faktorlar asos qilib ko'rsatilgan bo'lib, hisobotda mamlakatimizning yutuqlari ko'plab fakt va raqamlar asosida ochib berilganki, bu prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev rahbarligida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning munosib e'tirofidir. Mana shunday g'ururbaxsh xabarlar bilan kelgusi dasturda ham tahlilnoma dasturi orqali uchrashish umididamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.